Deney. Kritik kuch qiymatini Euler formulasi orqali hisoblash. Demak, mana berilgan shakl burchi qistirilgan ikkinchi uchi sharnirli kritik kuch ta'sir etgan. Demak, shu kritik kuch miqdorini aniqlash so'ralgan. Kondilin kesim yuzasi Kitali Shvelyov 40 bo'yicha ko'rsatilgan yuqoridan ko'rinishi berilgan qiymatli quyidagilardan iborat: inersiya momentlari XY yo'qligi nisbatan shaklli kondilin kesimi hamda serjinni uzunligi yoki balandligi 4 metr 400 santimetrga o'tkazib qo'ydik. Shvelerlarni inersiya momentli markazdan umumiy o'qqacha bo'lgan masofasi 4 santimetr hamda po'lat uchun elastiklik moduli. Kritik kuch qiymatini aniqlash uchun Euler formulasini yozadigan bo'lsak, u quyidagidan iborat: berilgan qiymatli pi kvadrat yi minimum taqsim keltirilgan uzunlikka kvadrati. Demak, bu yerda ifoda nu uzunlikni keltirish koeffitsiyenti deyiladi. Bu tayanch bog'lanishiga bog'liq. To'rt xil ko'rinishi bor. Bir uchi qistirilgan ikkinchi uchi sharnir holati uchun 0,7 ga teng deb qabul qilamiz. Qolgan ikki uchi sharnirli holati uchun 1 ga, bir uchi qistirilgan ikkinchi uchi erkin bo'lsa 2 ga, hamda ikki uchi qistirma mahkamlangan holati bo'lsa 0,5 deb qabul qilinadi. R bu serjinni uzunligi. Berilgan ifodani hisoblashimiz uchun inersiya momentini aniqlab olishimiz kerak. Demak, x va y o'qligi nisbatan eng kichigini. Buni aniqlash uchun inersiya momentlarini parallel ko'chirish formulasidan foydalanamiz. Ya'ni o'zining inersiya momenti qo'shilgan ko'chadigan masofasini kvadratini 100 ga ko'paytirilgani. Bu ikkala shakl bir-biriga teng bo'lganligi sababli birinchisini bilan ikkinchisini ifodasi bilan bir-biriga teng ko'rinishda turdi. Buni soddalashtirib bu ko'rinishda kirgizib qo'yamiz. Va Y o'qiga nisbatan ham xuddi shunday. Y o'qida mana markaziy o'qdan A masofaga ko'chadi. Chizmada B ko'rsatilmagan, sababi X ikkala shaklda X o'qlari ustma-ust tushgan, B 0 ga teng. Agar B 0 ga teng bo'lmaganda u ham masofasi ko'rsatilib qiymati kiritilgan bo'lar edi. Berilgan miqdorlar bo'yicha natijasini hisoblaymiz. Inersiya momenti, kondilin kesim yuzasi, arifmetikasi Y o'qi bo'yicha ham. Ko'rib turganingizdek, bu ikkala qiymatdan eng kichigi Y o'q chiqdi. Demak, qabul qilamiz inersiya momentini 590 santimetr 4 daraja va kritik kuch ifodasi bo'yicha kritik kuch miqdorini aniqlaymiz. 3,4, 2,1, 10 darajasi 4 va 496 kN. Demak, kritik kuch miqdori taxminan 500 kN teng ekan. Shu joyda, demak, inersiya momentlarini aniqlash uchun yana bir ko'rsatma mana to'rttali ugonlik bo'ladigan bo'lsa, boya aytganimizdek, bularni x o'qlari b masofada markaziy o'qqa ko'chirish kerak parallel. Bunda boyagi ifoda bo'yicha b qiymatga ega bo'ladi. Bu shaklda ham b va a qiymatga ega. Shveler bu ko'rinishini ishladik. Agar bu ko'rinishi berilgan bo'lsa, bunda ham b 0 ga teng bo'ladi. Chizmada ham berilmagan. A masofa bo'yicha y o'qqa ko'chadi. Va ikkitali dvutavr x'lar ustma tushadi. Y o'qlari bo'lsa a masofaga parallel ko'chirish kerak bo'ladi. Euler formulasi bo'yicha kritik kuch miqdorini aniqlash shundan iborat. Thank you.